Kabe hakemligi. Kabe Hazreti İbrahim davridan beri doim tabarruk hisoblanib kelar, Kabe'ye hizmet doima ulkan şeref hisoblanar edi. Bu muqaddas dargohning hacmi u kadar katta bo'lmay, balandligi ham odam bo'yidan salgina yüksek edi. Payg'ambar Hazreti İbrahim aleyhisselam naslidan bo'lgan Adnan yoki Himyar Sultanı Mubba davridan boshlab Ka'baning ustiga chodir yopish odat tusiga kirdi. Bu chodir har yili almashtirilar, yangilanar edi. Biroq bu muborak qadamjo asrlar o'tib ta'mirlashga muhtoj holga keldi va dastlab Amalika, so'ngra Xurjum qabilalari tomonidan ta'mirlandi. Fil hodisasidan 35 yildan keyin shiddatli yomg'ir natijasida sel paydo bo'ldi va Ka'baning poydevoriga zahmat yetkazdi. Devorlari nurab yiqilay deb qoldi. Xalq bu muborak baytning yiqilishini mumkinligidan qattiq tashvishda, juda bezovta edi. Ka'baning ichi sel oqiziqlaridan hosil bo'lgan balchiqqa to'ldi. Ustiga ustak bir kuni atrofga xushbo'y hidlar taratish maqsadida bir ayol Ka'ba yonida olov tutatibdi. Oqibatda bir uchqun sachrab baytning chodiriga tushib yondirib yubordi. Bu yong'in xalqni dahshatga soldi. O'zi yiqilay deb turgan Ka'ba mazkur voqeadan keyin battar xarob bo'ldi. Bu ahvolda bayt yana qachongacha turishi mumkin, buni hech kim bilmasdi. Makka'ning zodagonlari shu xususda suhbatlashdilar. Poydevorigacha buzib qaytadan qurishga qaror qildilar. Biroq hech kim muborak baytni buzishga jur'at etolmasdi. Uni buzishga bel bog'lagan kishining boshiga kulfat tushadi degan tushuncha hukmron edi. Dastavval bunday og'ir mas'uliyatni Valid ibn Mug'ira zimmasiga oldi. Sizlarning maqsadingiz buzishmi yoki islohmi deb so'radi hamshaharlaridan. Ya'ni Ka'bani vayron etish, haqorat qilish uchun buzmoqchimisizlar yoki uni qayta qurish, mustahkamlash uchunmi demoqchi bo'ldi. Maqsadimiz albatta islohdir deb javob qilishdi. O holda Alloh isloh uchun bu ishga qo'l urganlarga jazo bermaydi. Shu ishni men boshlayman. Allohim bizning maqsadimiz ezgulikdir xolos dedi. Shundan keyin yiqilay deb turgan toshlarni tushira boshladi. Aholi uzoqdan tomosha qilar, Validning boshiga balo yog'ishini kutar edi. Biroq hech qanday korxol yuz bermadi. Valid ishini davom ettiraverdi. Yaxshisi ertaga ertalabgacha kutaylik deyishdi tomoshabinlar. Bu taklif hammaga ma'qul bo'ldi. Ammo Valid maqsad Ka'bani buzish emas, uni mustahkamlash ekanligini yana bir bor takrorladi. Bu ahvolda bayt qancha vaqt ham tura olardi dedi u. Ertalab Validning kelishini zo'r qiziqish bilan kutdilar. U soppa-sog' kelib yana ish boshladi. Bu safar hamma unga qo'shildi. Qisqa vaqt ichida Ka'baning devorlari yiqitildi. Hazrat Ibrohim qo'ygan poydevorgacha buzildi. Validning otasi Mug'ira ibn Abdulloh Mahzumiy baland bir joyga chiqib, bu yerda ishlayotganlarga qarata xitob qilib, bu bayt Allohga daxldor, muborak, muqaddas bayt ekanligini, bu dargohga ishlatiladigan qurilish ashyolari har xil shubhalardan yiroq peshona teri bilan topilgan halol mablag' evaziga sotib olinishi lozimligini uqtirdi. Zino yo'li bilan o'g'irlik hisobiga, sudxo'rlik evaziga, muttahamlik, ayyorlik yoki zo'ravonlik qilish bilan topilgan pulning bu bayt qurilishiga sarflanishini sarflanmasligini ta'kidladi.
Shundan keyin Valid ibn Mug'ira boshligidagi bir necha kishidan iborat hayat Qizil dengizda Jiddaga yaqin joyda halokatga uchragan kemaning parchalarini va undagi ashyolarni sotib olib keltirish uchun yo'lga chiqdi. Ajoyib tasodif edi bu. Yana ham to'g'rirog'i, Allohning karami insonlarga go'zal tasodif tarzida yetishgan edi. Chunki kemadagi yuk Habashistonga qurilishi rejalashtirilgan bir cherkov uchun Rum hukmdori tomonidan Misrdan jo'natilgan qurilish ashyolari edi. Halokatga uchragan kema endi ortiq suza olmasdi. Kemadagi ashyolar xarid qilindi. Kemadagi me'mor ham katta haq evaziga bayt qurilishiga yollandi. Ka'baning devorlari Quraysh qabilalariga bo'lib berildi. Ya'ni har bir devor bir qabila tomonidan qurilishi kerak edi. Bu masala qura tashlash yo'li bilan hal etildi. Eshik o'rnatiladigan tomon Abdumannof o'g'illarining zimmasiga tushdi. Hoshimiylar Abdumannof o'g'illarining bir urug'i edi. Zuhra qabilasi ham Abdumannofliklarga sherik hisoblanardi. Boshqa tomonlari ham 2-3 qabila birlashib quradigan bo'ldi. Me'mor Bakom tosh toshib keltirishni buyurdi. Erkaklar tosh, xotinlar ohak tash yelkasida tosh tashiyotgan erkaklar tosh qiyib yubormasin deya bellariga bog'lagan peshbandlarini qavat-qavat qilib yelkalariga toshning ostiga qo'yib ishlar edilar. Abul Qosim, Muhammad ibn Abdulloh ham amakilari bilan birgalikda tosh tashirdi. Amakisi Abbos yara bo'layozgan yelkalariga bir oz yengillik berish uchun peshbandini yechdi. Boshqalar kabi taxlab yelkasiga tashladi. Yo Amin, sen ham mendagi qilib ol, qiynalmaysan dedi. Bu taklif bir tomondan yaxshi edi. Odamning yelkasi ancha rohatlanardi. Ammo ikkinchi tomondan bunday qilinsa xunuk vaziyat yuzaga kelardi. Qani, yo Amin, qara men ham shunday qilib oldim. Tag'in o'zing bilasan. Yelkangni ehtiyot qil deyapman-da. Yo'ldan ozdiruvchi bunday da'vatlarga qarshi turolmay, Amin ham peshbandini yechib yelkasiga qo'ydi. Ammo shu payt libosi tushib ketdi. Libosini yerdan ko'tardi-yu, bu ishni zinhor qilmaslikka o'ziga so'z berdi. Shu voqeadan keyin to umrining oxirigacha hech kim uni yarim yalang'och holda ko'rmadi. Toshlar keltirilib, inshoot qurila boshlandi. Me'mor toshlarni ustalik bilan qalab bino tiklar, xalq g'ayrat, shijoat bilan unga yordamlashar edi. Devorlar ko'tarildi. Bir odamning ko'ksigacha yetadigan balandlikka yetdi. Endi Hajarul Asvadni o'z o'rniga qo'yish kerak edi. Ammo bu ishni kim qiladi? Kim bu sharafga munosib? Hali noma'lum edi. Bu muammo birdan hamjihatlik muhitini o'zgartirib yubordi. Ka'bani qurish ishida ishtirok etayotganlar orasida yuzaga kelgan do'stona va birodarlik muhiti sovuqlashib, hamma obro' talashib, aslzodalik da'vosiga berildi. Har bir qabila o'zini bu sharafga munosib deb hisoblar, ikkinchi yoki uchinchi darajada tushib qolishni sira istamas edi. Qurilish to'xtab, janjal boshlandi. Qabilalar orasida munozara kechgacha cho'zilib ketdi. Hamma o'zinikini ma'qullar, hech kim boshqaning gapini eshitishni xohlamas edi. Natijada Bani Abdudor janjalni battar avjiga chiqardi. Hammaning ko'zi oldida qon to'la bosh chanog'ini ko'tarib o'rtaga qo'yib, ichiga qo'llarini botirib qasam ichdilar. Bani Odiy ham qasamga qo'shildi. Bu qasamning ma'nosi so'nggi tomchi qonimiz qolguncha shu yo'lda kurashamiz demak edi. Boshqa qabilalar ham shunday fikrda edilar.
Ular ham to o'lmagunlaricha Hajarul Asvadni o'rniga qo'yish da'vosidan voz kechmaslikka azmi qaror qilgan edilar. Qilichlar qinlaridan bir marta sug'urilsa, qaytib joylariga kirishi oson bo'lmasdi. Balki yillarcha davom etadigan qon da'volarining eshigi birozdan so'ng ochilishi hamda Ka'baning yonida to'kiladigan qonlarning hisob-kitobi avloddan avlodga surib ketishi hech gap bo'lmay qolgan edi. Aslida Makka va uning yon tevaragi Haram vodiyi hisoblanardi. Ya'ni janjal, suron, urush qilinmaydigan muborak bir zamin edi. Bu zaminda har kimning joni va moli xavfdan xoli edi. Ammo Hajarul Asvadni o'z o'rniga kim qo'yadi degan muammo ularning ko'zinigina emas, qalbini ham ko'r qilib qo'ydi. Haram vodiyda hatto muqaddas dargoh bo'lmiş Ka'baning yonida Ka'baning qurilishida ekanliklarini unutdilar. Tortishuvning 5-chi kuni qo'llar qilichlarga uzatilgan qaltis bir vaziyatda u yerdagilarning eng ulug' yoshlisi Abu Umayya Mug'ira ibn Abdulloh o'rtaga otildi. "To'xtang, to'xtang ey insonlar!" deb baqirdi u. "Gapir, nimani istaysan, ey qariya?" "Urush, janjal to'polon bilan ish bitmaydi. Bundan tashqari, sizlar bu muqaddas baytning xizmatchilarisiz. Urush qilsangizlar, bu muborak dargohga nisbatan hurmatsizlik qilgan bo'lasizlar. Holbuki, bu janjal nimadan kelib chiqdi? Unga bo'lgan cheksiz hurmat, ehtiromingizdan, shunday emasmi? U holda nima qilish kerakligini ayt bizga. Masalaning yechimini bir hakamning ixtiyoriga qoldiringlar. Muammoni u hal etsin. Kimni hakam qilamiz? Kimga topshiramiz bu ishni?" Abu Umayya so'zlari ta'sir qilganidan xursand bo'lib ketdi. Bani Shayba darvozasini ko'rsatdi. "Shu darvozadan birinchi bo'lib kirgan kishini o'zimizga hakam qilamiz." Bu taklif hammaga ma'qul bo'ldi. Kimning kelishini hech kim bilmas, shuning uchun bu tadbir adolatsiz hisoblanmas edi. "Ma'qul taklif." "Ha, juda ma'qul. Bu darvozadan ilk bor kirgan kishi hakam bo'ladi." Hamma Bani Shayba darvozasiga tikildi. Abul Qosim Muhammad ibn Abdulloh Ka'ba qurilishi uchun hamma qatori tosh tashigan, ammo janjal boshlangach ketib qolgan edi. Bema'ni tuturuqsiz munozaralarga toqati yo'q edi uning. Oradan bir necha kun o'tgandan keyin vaziyat o'zgargan o'zgarmaganini bilish uchun yana Ka'ba tomonga yo'l oldi. Ka'baning atrofini o'rab turgan va Masjidi Haram deb ataluvchi keng dargohning bir necha darvozasi bor edi. Ularning eng oldingisi bo'lmiş Bani Shaybadan ichkariga kirdi. Kirar-kirmas "Al Amin, Al Amin, mana Amin keldi. Amin keldi, uning hakamligiga rozimiz" kabi ovozlar eshitildi. Yuzlarda tabassum paydo bo'ldi. Keskin vaziyat birdaniga yumshagan edi. "Nima gap? Mendan nima istaysizlar?" "Oramizda hakam bo'lasan." Masalani tushuntirdilar. Qanday yo'l bilan uni hakam qilganliklarini izohladilar. Oxirida yana Abu Umayya so'z oldi. "Sening insofing, adolatingga ishonamiz. Ey Abu Qosim, oramizda hakamlik qilib to'g'ri hukm chiqar" dedi. Buyuk Amin atrofidagilarga "Menga bir ko'ylak keltiring" dedi. Olib keldilar. Muhammad uni yerga to'shadi. Hajarul Asvadni qora toshni uning ustiga qo'ydi. "Har bir qabiladan bir kishi mana shu ko'ylakning bir uchidan tutsin" dedi. Yengil nafas oldilar. Ko'zlarda mamnuniyat hissi balqidi. Utba ibn Robiya
Abu Zama ibn Asvad, Abu Huzayfa ibn Mug'ira, Qays ibn Odi kabi kishilar ko'ylakning to'rt uchidan tutdilar. Barobar ko'tardilar. Muqaddas tosh o'rnatilishi lozim bo'lgan joygacha keltirib tepaga ko'tardilar. Shu onda Al-Amin bu muborak toshni quchog'iga olib, joyiga o'rnatib qo'ydi. Butun kelishmovchiliklar bir zumda bitdi. Bema'ni urushning oldi olindi. Hamma bu adolatli hukmdan rozi bo'ldi. Xudo haqqi, Al-Amin adolatli, oqilona hukm chiqardi dedilar. Ka'ba oldingisidan ikki barobar yuksak qilib qayta qurildi. Eshigi bir odam bo'yidan sal balandroq bo'ldi. Ashyolar yetarli bo'lmagani bois Ka'baning biroz joyi ochiq qoldirildi. Bu yer Xotim deb atalardi. Keyingi yili qurg'oqchilik boshlandi. Bu degani makkaliklar uchun yangi, yana bir og'ir azob-uqubatli mavsum keldi demak edi. Qurg'oqchilik azobi boshqa aka-ukalardan ham ko'proq Abu Tolibni og'ir ahvolga solib qo'ydi. Bir kuni Al-Amin amakisi Abbosga ro'baro bo'ldi. Marhamat qil, yo Amin, bilasizki amakim Abu Tolibning ahvoli yaxshi emas. Farzandlari ko'p. Uning bittadan bolasini panohimizga olib yordam bersak qanday bo'larkin? Abbos bu taklifga rozi bo'ldi. Abu Tolibning uyiga bordilar. Maqsadlarini bildirdilar. U xursand bo'ldi. Tolib bilan Oqilni o'zimga qoldiring. Boshqalaridan istaganingizni oling dedi. Abbos Jafarni, Al-Amin esa Alini o'z qaramoqlariga oldilar. Shu yo'sinda Abu Tolibning kenja o'g'li Ali bolalik chog'idan e'tiboran insoniyatning fazilat xonasidan panoh topgan, saboqlarini shu yerdan ola boshlagan edi. Yana Salmon. Salmon Mosulga bordi. Rohib tavsiya etgan odamni topdi. U ta'rif etilganidek samimiy inson ekan. Keyin u ham o'lgach, uning tavsiyasiga ko'ra Nusaybinga ketdi. Nusaybindagi rohibning qazosi yaqinlashgach, u Salmonni ona do'lining Amuriya shahrida hozirgi Amirdog'da yashab, shu tariqa bir necha marta boshpanasini o'zgartirgan Salmon ularni ham topdi. Bir rivoyatda naql qilinishicha Anqaraning bir kalisosida, ushbu kaliso Hoji Bayram jome masjidi yonida hali ham mavjud. Boshqa bir ruhoniyning xizmatida 10 yil qolib ketdi. So'nggi marta Amuriyada xizmatini qilgan ustozini juda yaxshi ko'rib qolgan, unga ixlosi baland edi. U ham boshqa din arboblari singari o'z maslagiga sodiq, haqdan boshqa so'zni so'zlamas edi. Salmon uning panohida diniy vazifalarini bajarar ekan, ozroq mablag' ham ortirdi. Qo'y, echki, sigir sotib olib boqdi. Biroq muqarrar ajal bu ruhoniyning ham eshigini qoqib keldi. Salmon endi nima qilishi kerakligi, kimning huzuriga bosh urib borishni undan ham so'radi. Ruhoniy ohista gap boshladi. Ey Salmon, zamon juda o'zgarib ketdi. Yaxshi odamlarning ko'pi o'lib ketdi. Endi shu bepoyon dunyoda seni omonatga tashlab ketishga arziydigan odam ham qolmadi. Bu so'zlar Salmonning ko'nglini cho'ktirdi. Ko'zlarida yosh qalqdi. Biroq ruhoniy hali gapini tugatmagan edi. Ovozi xirillar, gapirishi ham tobora qiyinlashib borar edi. Bir oz tin olgach, lekin ey Salmon, Allohning so'nggi payg'ambari keladigan kunlar juda ham yaqinlashib qoldi. Ismi Ahmad, Muhammaddir. Bu payg'ambar
Tixoma taraflardan Haram xalqining orasidan chiqadi. İlk qiyinchiliklarga uchraganida Hurmozor bir shaharga menimcha Yasribga ko'chadi. Bu payg'ambar sadaqa olmaydi, hadiyani qabul qiladi. Orqasida ikki kurak suyagining o'rtasida payg'ambarlik muhri belgisi bo'lishi kerak. Ruhoniy yana jim bo'lib qoldi. Og'ir og'ir nafas ola boshladi. Peshonasida ter tomchilari hosil bo'ldi. Salmon pirining manglayidagi terlarini artdi. Og'ziga bir necha tomchi suv tomizdi. Endi bu payg'ambarga yetishishga umidim qolmadi. Agar sen uni topa olsang, darhol unga iymon keltir, uning fikrini tasdiqla. Uning yo'liga kir, buyurgan hamma ishlarini qabul qil va astoydil bajar. Salmon bu so'zlarni zo'r diqqat bilan tingladi. Xuddi xazina topib olgan kishidek suyunib ketdi. Shundan keyin bu payg'ambarning amru farmonlariga qay darajada quloq tutishi kerakligini bilib olish uchun so'radi. U payg'ambar dinimizni tark etishni buyursa ham bajarishim kerakmi? Ha, hech ikkilanma. Chunki uning har bir gapi ayni haqiqatdir. Allohning roziligi uning amrini bajarish bilan barobardir. Buyuk Alloh jo'natgan har bir payg'ambaridan Muhammadning zamonigacha yashagan taqdirda unga iymon keltirish va unga yordamchi bo'lishlari to'g'risida va'da olgan. Hamma payg'ambarlar ham ummatiga eng so'nggi payg'ambar bo'lgan Ahmad Muhammadni vasiyat qilgan, uning atrofida uning ummati o'laroq to'planishini buyurgan. Bu suhbatdan keyin ko'p o'tmay ruhoniy vafot etdi. Salmon Amuriyada yana bir muddat qoldi. Bir kuni savdo-sotiq ishlari bilan ona do'liga kelgan va endi o'z yurtlariga qaytayotgan Qalb qabilasining karvoni haqida eshitdi. Salmon bor budini yig'ishtirib, ularga berish evaziga o'zini Haram vodiyiga olib borishlarini so'radi. Sigirlariyu echkilarini ularga berdi. Shu tariqa yo'lga chiqildi. Biroq Vodiyul Qura degan joyga yetganlarida qalbliklar so'zlaridan qaytdilar va uni qul qilib bir yahudiyga sotib yubordilar. Salmon atrofida xurmo daraxtlarini ko'rib, ruhoniy ta'riflagan joy aslida shu yer bo'lsa kerak deb o'yladi. Ammo unday emas ekan. Keyinroq Qurayza qabilasiga mansub xo'jayinining amakivachchasi bo'lmiş boshqa bir yahudi uni sotib oldi va birgalikda Yasribga jo'nadilar. Salmon qul bo'lish evaziga bo'lsa ham borgan yeri ta'riflangan joyga uyg'un ekanligini ko'rib g'oyat quvondi. Buyurilgan ishlarni bajonidil bajarib, ruhoniy kelishidan xabar bergan buyuk payg'ambarni kuta boshladi. Yahudi olimlari Shom tomonlarida Hazrati Musoning dinini qabul qilgan, ilm va ibodat bilan baravar shug'ullanadigan bilimdon yahudiy bor edi. U kichik yoshidan boshlab toat ibodatga berilgan, zamonasining yetuk olimlaridan saboq olgan. Bundan tashqari mustaqil ravishda bilimini oshirishdan erinmaydigan inson edi. Bir kuni qo'ni qo'shnilari va do'sti birodarlari uning safarga hozirlik ko'rayotganiga shohid bo'ldilar. Qayerga? Ey hayvon, yo'l bilsin dedilar. Ko'chib ketyapman. Hijoz tomonlarga borib yashamoqchiman. Nega endi dabdurustdan? Ey hayvon, nega bizni tashlab ketasan? Bu yerda bizdan yomonlik ko'rdingmi? Yo'q, aslo. Hech kimdan yomonlik ko'rmadim, ammo ko'nglim o'sha tomonlarga chorlamoqda. Nima qilasan u tomonlarda? O'zing savdogar bo'lmasang. Gaplaringiz to'g'ri, savdogar emasligim aniq, ammo
Allah rızkımızı berer degen ümitte ketiyatırman. Hayibon şüne deyip ular bilen hayırlaştı. Ertalab tong saharda bir oiladan ibaret küçük karvon yo'lga çıktı. Yo'lovchilar ilgarilagani sari qadam ba qadam iqlim o'zgarar, yam yashil shomning o'rniga onda sonda xurmozorlar uchraydigan vohalar kela boshladi. Bir necha kunlik yo'ldan so'ng xurmozorlar ham ko'rinmay qoldi. Shomning latif iqlimiga moslashgan oila kutilganidan ham uzoqqa cho'zilib ketgan yo'llardan ba'zan kelajakka umid bilan qarab, ba'zan tushkunlikka tushib ilgarilab borardi. Hayvon goho bir ufqdan ikkinchi ufqqa qadar cho'zilgan qum sahrolarini go'yo goho quyosh qizdirganda yalt-yalt qilgan dengizdan farqi yo'q sarobni tomosha eta-eta qora terlarga botib, tili tanglayiga yopisha-yopisha oldinga siljirdi. Bir tomchi suvga tashna qolgan paytlari ham bo'ldi. Xaybarda tanishgan yahudiylar uni quchoq olib kutib oldilar. Ilmi bilan amali bir bunday poktomon din arbobiga munosib hurmatda bo'lishlarini izhor etib, shu yerda qolishini so'radilar. Ammo Hayibon mehmondorchilik muddatini cho'zib yuborishni istamadi. Niyating qayer, ey Hayibon? Yasribgacha bormoqchiman. Bu yer Yasribdan ko'ra xushmanzara, xushhavo, tuprog'i unumdor. Shunday bo'lsa ham, niyatimiz qat'iy, ketmasak bo'lmaydi. Birozdan so'ng karvon yana yo'lga tushdi. Bani Qurayza yahudiylari bir kuni mahallalarida Hayibon ismli bir olimni mehmon qildilar. Shomdan kelayotgani Yasribda makon tutmoqchi ekanliklarini gapirdi. Mana Yasrib qo'l uzatsang yetadigan masofada, chindan ham Yasribga juda yaqin qolgan edi. Ularning orasida qolish taklifiga rozi bo'ldi. Ko'pdan beri istagan joyiga kelgan edi. Lekin bu yerda nima qiladi? Ilmini oshirish uchun kelmagan axir. Chunki bu yerda Shomdagidan zo'rroq olimlar yo'q edi. Bu yerda mulki ham yo'q edi. Savdogar emas edi. Ilmi va axloqini ko'rgan yahudiylar unga yer, bog' ham ajratib, ekin ekib, ro'zg'or tebratishga imkoniyat yaratdilar. Hayibon tinmay o'qib, ibodat qilib, ibratli hayot kechira boshladi. Qurg'oqchilik mavsumi kelganda yahudiylar uning huzuriga to'plandilar. Yomg'ir duosiga chaqirishni so'radilar, chiqishini. Yo'q, bu ishni qila olmayman. Avval muhtojlarga sadaqa berishingiz kerak. Qanchadan beramiz? Bir miqdor xurmo yoki ikki miqdor arpa. U istagan miqdorda muhtojlarga sadaqa tarqatildi. Shundan keyin ular bilan birgalikda yomg'ir duosiga chiqdi. Yalinib yolvordi. Janobi Haq yomg'ir yubordi. Yana bir necha bor yomg'ir duosiga chiqildi. Har safar xalq sevinch bilan qaytdi. Bir kuni Hayibon kasal bo'lib qoldi. Ancha qarigan, vujudi ham holdan toygan edi. Uni ziyorat qilishga keldilar, salomatlik tiladilar. Biroq Hayibon vaqt soati yaqinlashganini sezdi. Bir kuni o'zini biroz durust his etgach, Qurayzaliklarga xabar berdi. Ey yahudiy millati, men Shomdek to'kin sochin va baraka oshib toshib yotgan zaminni tark etib, sizlarni bu qurg'oqchil yerlaringizga nima uchun kelganimni bilasizlarmi dedi. Bilmaymiz albatta. Sening bundan ko'zlagan alohida maqsading bo'lishi kerak. Bu yerda yaqin orada yuborilajak payg'ambarni kutish uchun kelgan edim. Zero Yasrib uning hijrat qilib joylashadigan vatanidir. Bu paytgacha unga
payg'ambarlik vazifasi berilar, men ham uning diniga kirib saodat toparman deb umid etdim. Biroq umrim payoniga yetganini sezib turibman. Unga yetishish menga nasib bo'lmas ekan. Shuni yaxshi bilib qo'yingki, uning payg'ambarlik vazifasini olishiga juda ham oz vaqt qoldi. Sharpasi boshingiz ustida turibdi desam, sira yanglishmayman. Unga ishonib dinini qabul etishda boshqalar sizlardan o'tib ketmasin. Chunki u zimmasiga o'ziga bo'ysunmaganlarga qarshi qilich ishlatish va bolalarini asir qilish vazifasini ham oladi. Zinhor, sizlarni uning diniga kirishdan hech kim to'smasin. Hayvon bu gaplarni aytib jim bo'lib qoldi va bir necha kundan so'ng hayotdan ko'z yumdi. Qurayza qabristoniga dafn etildi. Hayvonning bu so'zlari nechog'lik samimiy edi. Jo'natiladigan so'nggi payg'ambarning da'vat kunlarigacha yashasa, chindan ham iymon keltirib musulmon bo'larmidi? Ilohiy iroda uni qanday kutib oladi? Ertaga hisob kitob kuni unga qay tarzda muomala qilinadi? Biz bu savollarning javobini bilmaymiz, ammo uning bu yo'lda vatanni tark etgani, shu yo'lda turli mashaqqatlarga duch kelgani va maqsadini amalga oshirish uchun uzoq safarga chiqqanini bilamiz. Biroq u yuragidagi armon bilan o'lib ketdi. Yasribning butga sig'inadiganlar mahallasi. Salama ibn Salmon ismli gapga tushunadigan va boshqalarga tushuntira oladigan yoshdagi bir bola uylarining yonidagi bir toshga o'tirar va olomonga qarata hayajonli nutq so'zlayotgan yahudiy qo'shnisini zo'r maroq bilan tinglar edi. U yahudiy to'plangan odamlarga qiyomat kuni kelishi, butun jonzotlarning qirilib ketishi, keyin yana qayta tirilishi, yaxshi yomon amallarning o'rtaga qo'yilib hisob kitob qilinishi, insonlarning bu hisob kitobdan so'ng jannatga yoki jahannamga kirishi haqida gap o'qtirar edi. Uning so'zlarini tinglayotganlarning hammasi mushriklar edi. Na oxiratni, na qayta tirilishu, na hisob kitob, na mezonni bilardilar. Menga qara ey rohib, sen bu gaplaringga chindan ham ishonasanmi? Sening aytayotganlaring muqarrar ravishda sodir bo'ladimi? Albatta. Ya'ni ichida jannat va jahannam mavjud bo'lgan bir olamda insonlar qayta tiriltirilib hisob-kitob qilinadi, shundaymi? Ha. Nimani o'rtaga qo'yib qasam ich desangiz, hammasiga tayyorman. So'ngra atrofida yig'ilganlarga birma-bir qarab chiqdi. Istardimki, uyimda tandirga olov yoqib meni yondirsangiz, zora men shu olovda yonib kul bo'lsam-u, ertangi kun u dunyoda do'zax azobidan qutulsam. Tinglovchilardan biri gapga aralashdi. Jabr senga qo'shni, o'z joningga jabr qilayapsan. Bu gaplaringni tasdiqlaydigan daliling bormi? Yahudiy so'zlarini Makka tomonga qaratdi. Ufqlarga termuldi. So'ngra qo'llari bilan ishora qilib shunday dedi. Mening so'zlarimni tasdiqlaydigan inson mana shu tomonlardan yaqinda vazifasiga chaqiriladigan bir payg'ambardir. Yaxshi, xo'sh, biz uni qachon ko'ramiz? Yahudiy bu safar eshikning oldiga o'tirgan Salama ibn Salmonni ko'rsatdi. Mana shu bola balog'atga yetsa ko'radi. Bu so'zlar Salamaning ongiga muhrlanib, uzoq yillardan keyin ham unutilmaydigan bir xotira bo'lib qoldi.
Bir kuni Yasribning yerli aholisi bo'lmiş mushriklar bilan yahudiylar orasida kichik bir kelishmovchilik chiqdi. Mushriklar ko'p edi. Aslida qo'rqoq bir millat bo'lgan yahudiylarning ko'pdan beri popugini pasaytirib qo'yishgan, ular lom-mim demaydigan bo'lib qolgan edilar. Qachonki bir janjal chiqsa, Hazraj va Avz qabilasi yahudiylardan ustun kelar, yahudiylar esa mag'lubiyat alamini tortar edilar. Bir kuni sizlarni adamingizni beramiz, ey Yasrib ahli, deyishardi yahudiylar. Bugun adabimizni berishga kim xalaqit beryapti? Bugun sizlarning qo'lingiz balandligini inkor etolmaymiz. Har doim shunday bo'ladi, bilib qo'yinglar. Mana ko'rarsizlar, bir kun kelib bizning kunimiz ham tug'ib qolar. Tushlaringizni suvga aytinglar. Yasrib doimo yahudiylarni chig'iriqdan o'tkazadigan bir tegirmon bo'lib qolaveradi. Bir kuni kelib go'ringizni qaziydigan bitta yahudiy ham qolmaydi. Unisi hali noma'lum. Biz kutayotgan payg'ambar kelsin, o'shanda ham kim g'olibu, kim mag'lub bo'lishi ayon bo'ladi. Ko'rasizlar hali. Sizlar bilan boshqacha hisoblashamiz. Ot va Iram qavmlari kabi yo'q bo'lib ketasizlar. Yahudiylarning nimaga shama qilayotganini tushunib yetmagan mushriklar qo'pol muomalaga o'ta qoldilar. Qani daf bo'linglar bu yerdan, la'nati yahudiylar. Haq din yo'lida. Haniflar. Makkada bayram. Makkaliklarning deyarli hammasi shahar ko'chalariga chiqqan. Ular bir butning atrofiga to'planganlar. Qurbonliklar so'yilib, butga baxshida etilayotgan, qilingan qurbonliklardan butlar nimani tushunganliklari hech kimni qiziqtirmaydi. Shu bayram kuni bu odamlarga qo'shilmay, ularning kulgili xatti-harakatlarini bir chekkada kuzatib turgan 4 kishi ham bor edi. Ular juda g'amgin edilar. Qavmimiz tutgan yo'l hech ham to'g'ri emasdi. Haqiqiy din bu din emasligiga qasam ichishim mumkin. Gaping to'g'ri, ey varaqa. Men ham sening fikringga qo'shilaman. Mana, masalan, qoshida qurbonlik so'ylayotgan bu but menimcha boshqa toshlardan sira farq qilmaydi. Hech kimga foydasi ham, zarari ham. Bu so'zlarni so'zlagan Zayd ibn Amr edi. U yana birodarlariga qarab, "Men qat'iy qaror qildim. Darhol yo'lga tushaman-da, haqiqiy dinni izlayman." Menimcha haq din payg'ambar Ibrohimning dinidir, dedi. Ha, albatta, Ibrohimning dinidan boshqa haq dinning yo'qligiga aminman. Suhbat shu tarzda davom etdi. Qisqa vaqt ichida yo'lga tushishga ahdlashib tarqaldilar. Bular Varaqa ibn Nafval, Zayd ibn Amr, Usmon ibn Huvayris, Abdulloh ibn Jahsh edi. Ammo bu yig'ilish va suhbat fil hodisasiga nisbatan qaysi yili bo'lgani noma'lum. Varaqa ibn Nafval Shom tomonlarga ketdi. Uchrashgan din arboblarining ta'sirida xristianlikka kirdi. O'qish, yozishni o'rgandi. Xristian diniga oid kitoblarni o'qidi. Ibroniy, ya'ni qadimgi yahudiy tilini o'rganib, Tavrotni ham mutolaa qildi. Makkaga qaytganda yahudiylikni ham, xristianlikni ham chuqur o'rganib, olim bo'lgan, hatto Tavrotdan, Injildan ba'zi narsalarni yodlab olgan edi. Ba'zan yahudiy tilida o'qigan diniy kitoblarining mazmunini arab tilida ham so'zlab berardi. Ammo na birovni xristianlik diniga chorlardi va Makka ahlidan biror kishi uning oldiga kelib, "Ey Varaqa, payg'ambar Iso alayhissalomning
dinini menga ham o'rgat. Men uning diniga kirishni istayman der edi. U o'z holicha to'g'ri ekanligiga ishongan xristianlik diniga sodiq bo'lib qolaverdi. Birov kelib, "Sening butlarimizga ibodat qilganingni ko'rmay qoldik. Endi oramizga qo'shilmasang bo'lmaydi," demadi. Vaqt o'tib, Varaqaning ko'zlari xiralashdi. Yaxshi ko'rmaydigan bo'lib qoldi. Lekin o'qigan kitoblari, yozilgan ma'lumotlar yodida edi. Chunonchi Tavrot va Injilda o'qiganida bir necha oyatning endi keladigan payg'ambar haqidagi xushxabarini uning zehniga o'rnashib qolgan bu so'nggi payg'ambarni intizorlik bilan kutar edi. U zot shu Makka shahridan chiqadi deb ishonchi komil edi. Ora sira makkalik tanishlariga chuqur razm solar, ajabo, bulardan qaysi biri payg'ambar bo'lishi mumkin? Saodat toji ulardan qaysi birining boshiga kiygizilar ekana deb o'ylab qolardi. Kimga payg'ambarlik unvonini munosib ko'rishini albatta Alloh o'zi yaxshiroq biladi. Nima bo'lardi, ey Robbim, meni o'sha payg'ambarga yetishtirsang. So'nggi paytlarda Varaqa shu duoni pichirlab aytib yuradigan bo'lib qoldi. Usmon ibn Huvayris Shomga bordi. O'sha yerda muqim o'rnashdi. U ham xristianlikni qabul qildi. Bundan tashqari Shom hokimiga makkaliklar ustidan arz etib, agar ularning ustiga muntazam bir qo'shin bilan yurish uyushtirilsa, u yerlarni osongina fath qilish mumkinligiga ishontirdi. Hokim o'zining qo'l ostida xizmatda bo'lgan ikkinchi darajali boshqa bir hokimga maktub yozib, Usmon ibn Huvayrisdan berib yubordi. Maktubda qo'shin bilan hokim ibn Jafna bu farmonni bajarish uchun tayyorgarlik ko'ra boshladi. Shu paytda uning maqsadidan voqif bo'lgan darveshlar guruhi ibn Jafnani ziyorat qilish uchun izin so'radilar. Ibn Jafna huzuriga tashrif buyurgan tarki dunyochilardan so'radi. Xo'sh, xizmat, ey malik, haram xalqi ustiga qo'shin bilan yurish qilish niyatingni eshitdik. Shu to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Menga buyurilgan farmon shu. Ey malik, bizlar seni yaxshi ko'ramiz. U yerlarni bosib olsang, bundan bizga hech qanday ziyon zahmat yetmaydi. Ammo u yerda Ka'ba deb ataluvchi payg'ambar Ibrohim zamonidan qolgan bir bayt borki, Alloh hech kimsaning bu baytga qo'l ko'tarishiga, unga hujum qilishiga rozi bo'lmaydi. Chunonchi, bundan bir necha yil oldin Yaman tomonlardan kelgan katta qo'shin Makkaga yetay deb turganda Allohning qarg'ishiga uchrab mahv bo'lgan edi. Bu ayni haqiqatdir. Zinhor bunday ishga bel bog'lamagin, dedilar. Shundan keyin fil hodisasini tafsilotlari bilan so'zlab berdilar. Bularni faqat va faqat yaxshilik tilab gapirib berdik, ey malik. Boshingga bir kulfat tushsa, biz uchun benihoya qayg'uli bo'ladi, dedilar. Ibn Jafna ularni kuzatgach, kichkina bir tekshiruv o'tkazib, Abraha lashkarining fojiaviy halokati haqida aniq ma'lumot oldi. Darhol tayyorgarlikni to'xtatdi. Usmon ibn Huvayrisni huzuriga chaqirtirdi. Haram hududini fath etishga bunday imkoniyat yaratib bergani uchun tashakkur bildirdi. Bu hali xamir uchidan patir deya bir necha ko'ylak hadya etib, egniga kiydirdi. Usmon yangi libos kiygani uchun kechqurun tanasining qattiq qichishayotganini sezdi. Qashingan edi, yaralar paydo bo'ldi. O'zini tobora yomon his qila boshladi. Shundan keyin birdaniga "Yo Al-Hazar" deb yubordi. Ammo vaqt o'tgan edi. Ko'ylagiga zahar surtilganiga hech shubhasi qolmadi. Darhol yechdi.
Biroq endi hech narsani o'zgartirib bo'lmasdi. Sekin asta o'limi yaqinlashaverdi. Bir necha soatdan so'ng Ibn Jafnaning huzuriga kirganlar unga Usmon Ibn Huvayrisning tipirchilab jon bergani bildirildi. Bizga qazigan choqqa o'zi yiqildi, dedi hokim. Abdulloh ibn Jahsh turli joylarga bordi. Ko'p odamlar bilan muloqotda bo'ldi. Nihoyat u ham xristianlikka kirdi. Bu din uning qalbiga huzur va osoyishtalik bag'ishladi. Abdulloh qidirgan narsasini topganiga ishonchi komil edi. Yana Makkaga qaytdi va u yerda tinch hayot kechira boshladi. Zayd o'rtoqlari bilan xayrlashib uyiga kelgach, maqsadini avval xotini Safiyaga bildirdi. Har doim Hadromiyning qizi Safiya bundan sira xursand bo'lmadi. Erini juda yaxshi ko'rardi. Yaxshi xulqli, pokiza va suyukli inson edi. Kelishgan, basavlat bir kishi edi. Uzoq vaqt undan ayrilishni hech ham xohlamadi. Ketma, Zayd, shu yerda yonimda qol. Sensiz turolmayman, dedi. Ammo Zaydning ahdi qat'iy edi. Bu shunchaki aytilgan gap emas, ko'nglining tub-tubigacha singib ketgan dunyoqarash edi. Er xotin hech kelisha olmadilar. Zayd ketish fikridan bir daqiqa bo'lsa-da qaytmadi. Safiya ketkazmayman deb o'jarlik qilib turib oldi. Zayd Safiya ko'rsatgan hamma vajlarni sabr toqat bilan tingladi. Uni ko'ndirishga urindi. Keyin, ammo men albatta haq dinni topishim kerak. Bu yo'lda har qanday og'irchilikka, yo'qotishlarga ham tayyorman, dedi. Xo'p, biz sensiz nima qilamiz? Zayd o'g'liga ishora qildi. Mana, Said bolamni bag'ringa bosib o'zingni kelajakda jannat xushxabarini hayotlik chog'ida yoq oladigan bu kichkina bola Asharay Mubashshiradan payg'ambarimiz jannati bo'lganliklaridan xushxabar bergan 12 kishidan biri bo'lgan Said ibn Zayd hazratlari edi. Biroq bu bahona Safiyani ishontirolmadi. Aytishga oson, lekin ayol uchun erining o'rni boshqa, o'g'ilning o'rni boshqa. Bahs tortishuvlar shu tarzda cho'zilib ketdi. Zayd xotinini hech ko'ndirolmadi. Oxiri u rozi bo'lmasa ham yo'lga chiqishga qaror berdi. Safiya ham o'z navbatida uni qanday qilib bo'lsa-da olib qolishga qat'iy kirishdi. Nihoyat ahvolni Zaydning amakisi Xattobga gapirib berdi. Xattob Zaydga pand nasihat qildi, do'q urdi, haq din haqidagi xom xayolni miyangdan chiqarib tashla deb qattiq ogohlantirdi. Xattob Zaydning ham amakisi ham akasi edi. Zaydning bobosi Nufayl o'lganida orqasidan ikki o'g'il va xotini qolgan edi. Biri oldingi xotinining o'g'li Amr, ikkinchisi esa beva qolgan xotinidan tug'ilgan Xattob. Nufaylning ta'ziyasi kuni g'alati hodisa ro'y berdi. Azaga kelgan xotinlar dod solib yig'lar edilar. Arab odatlariga ko'ra yaxshi xislatlari ta'rif etilgan marsiyalar o'qilardi. Shu payt Nufaylning o'g'li pisib borib bir xonaga kirdi. Chapga, o'ngga alangladi. Hech kimning u bilan ishi yo'qligidan foydalanib, bir zumda qo'ynidan chiqargan ro'molni o'gay onasining boshiga yopdi. Ayol bir sapchib tushdi. Biroq endi bo'lar ish bo'lgan ro'mol boshiga yopilgan edi. Bundan buyon Amr o'gay onasining yakka xo'jayini bo'lish huquqini qo'lga kiritgan edi. Istasa unga o'zi uylanadi, istasa boshqa birovga sotib yuboradi. Chirkin, ammo keng tarqalgan odat edi bu. Eri o'lgan xotin marhumning janozasi o'qilayotganida
Aza tutsunmi yoki erining yaqin qarindoshlaridan biri to'satdan boshiga yopadigan ro'moldan saqlanish yo'llari haqida bosh qotirsinmi? Boshiga og'ir kulfat tushgan ayol yo butun dardini unutib faqat shu haqdagina o'ylashi va ovlanishdan qutulishi yo boshiga tushadigan ishga rozi bo'lishi, ikki yo'ldan birini tanlashi kerak edi. Uchinchi yo'li yo'q edi. Marhum uydan olib chiqib ketilgach, ov muddati tugardi. Amir o'gay onasining boshiga ro'mol yopish orqali egalik huquqini qo'lga kiritgach, uni birovlarning ixtiyoriga topshirib qo'yish niyatida emasligini ochiq-oydin bildirgan edi. O'ziga ma'qul bo'lgan paytda unga uylandi. Bu nikohdan Zayd ismli bir o'g'il dunyoga keldi. Zayd ulg'aygach, qavmining bu ahmoqona odatlariga qarshi qalbida jirkanish hissi uyg'onganini his etdi. Toshlarga, daraxtlarga Tangri deya sig'inishning bema'niligini angladi. Bunday xatti-harakatlar noto'g'riligini aytishdan gap tap tortmadi. Ammo bu yo'lda ilk bor unga qarshi chiqqan odam amakisi ham onasi bir aka bo'lgan Xattob edi. Zayd Xattobdan rosa kaltak edi. Shundan keyin Safiya har safar Zaydning yo'lga tayyorgarlik ko'rayotganini sezdi deguncha Xattobga xabar jo'natar, masala shu bilan hal bo'lar edi. Ammo bir kuni bu chora-tadbirlar ham foyda bermay qoldi. Erta tongda o'zini bir ishni nazorat qilish uchun chiqib ketayotgandek ko'rsatgan Zayd kechqurun uyiga qaytmadi. Safiya o'g'li Said bilan uning orqasidan qon yig'lab qoldi. Zayd haram zaminini tark etgach kunlarcha yo'l yurdi. Duch kelgan joyda din arboblari haqida surishtirdi. Ko'nglida yonayotgan dardi bedavoga malham qidirardi. Nihoyat bir xristian ruhoniy uning savollariga shunday javob berdi. Senga Iso alayhissalomning diniga kirishni tavsiya etaman. Isoning dini meni qoniqtirmaydi. Nega? Chunki Hazrati Iso yakkayu yolg'iz bir Allohga iymon keltirishni buyurar edilar. Sizlar bitta Allohni uchtaga yetkazdingiz. Alloh birdan ortiq bo'lsa, uchta bo'ldi. Nima? 300 ta bo'ldi nima? Masalan, mening vatanimdagilar 300 dan ortiq iloh bor deb e'tirof etadilar. O'shalardan qanday farqlaring bor? Sen Isoning birgina Allohga sig'inishni buyurganini qayerdan bilasan? Chunki Alloh yakka-yu yagonadir. O'ziga sherik qo'shishni amr etadigan kishini payg'ambarlik vazifasiga tayinlashi mumkin emas. Demak, bu sizlarning ishlaringiz. Ya'ni, uch iloh bordir deb payg'ambar Iso emas, sizlar aytasizlar. 1-2 soniya to'xtab qoldi. Uni gaplarini diqqat bilan, hayrat bilan tinglagan ruhoniyning ko'zlariga tik boqdi. Men esa faqat yakka-yu yagona Allohga ishonishni amr etuvchi dinni qidiryapman. U holda senga iymon keltirsang, hidoyat topadigan bir din haqida ma'lumot berayin. Qaysi din ekan u? Ibrohim alayhissalomning dinidir. U holda menga uning mohiyatini tushuntirsang. Tushuntira olmayman. Nega? Chunki u dinning asl mohiyatini, o'zagini, mazmunini o'zim ham bilmayman. Biladigan biror kishining borligiga ham ishonmayman. Zayd u yerdan namli ko'zlar bilan chiqdi, yana yo'lga tushdi. Allohim, sen shohid bo'lginki, men Ibrohim payg'ambar dinining tarafdoriman. Shu din yo'lida yashashni, shu din yo'lida o'lishni orzu qilaman deya yo'l bosdi. Shundan keyin
og'ir og'ir qadam tashlab ketayotgan tuyasining ustida o'tirgan holda Ibrohim payg'ambar tanitgan Allohga sajda etish maqsadida boshini tuyaning bo'yniga egdi. Allohim, Allohim, senga qanday ibodat qilishni bilolmayapman, deya so'zlandi. Shom tomonlarda uchratgan bir rohibga o'z hayotini gapirib berdi. Shunda rohib: "Ey Makkalik birodar, tushunishimcha sen Ibrohim payg'ambarning dinini qidirayapsan. Sen qidirgan dinni biluvchining yoki shu dinga kirgan bir kishining borligiga ko'zim yetmaydi. U Yahudiy emas edi, Xristian ham emasdi. Pok va samimiy bir e'tiqod bilan Allohga topinishni buyurgan payg'ambar edi. Yahudiylik ham, Xristianlik ham payg'ambar Ibrohimdan sallallohu alayhi vasallamdan keyin kelgan dinlardir. Ibrohim payg'ambar namoz o'qir, sajda qilar va ibodatlarida sening vataningda qad ko'targan Baytga yo'llanar edi. Zero u Baytni ham o'zi Allohning amriga muvofiq qurgan edi. Sen hoziroq orqaga qayt, o'z yurtingga bor, chunki Alloh sening qavmingdan, sening yurtingdan bo'lgan bir kishiga vazifa beradiki, u payg'ambar Ibrohim tomonidan keltirilgan haqiqiy tavhid va haniflar dinini o'rgatadi. U Allohning eng suyukli bandasidir. Zayd bundan ortiq ma'lumotga ega bo'lolmasligiga ishonch hosil qilib, Makkaga qaytdi. U uchrashgan din arboblari bergan eng so'nggi ma'lumot qidirganini o'z yurtida topajagini ko'rsatardi. Yurtiga keldi. Odamlar hamon butlarga sig'inishar, hamon ularga qurbonliklar qilishar edi. Tanishlari undan "Nima qilding, nima bo'ldi?" deb so'radilar. Varaqa xristianlikni qabul etdi, ammo u din menga to'g'ri kelmadi. Men payg'ambar Ibrohimning diniga e'tiqod qo'ydim dedi. U nimaga ishonardi? Nimaga ishonganini bilmayman, lekin nimaga inongan bo'lsa ham men ham unga e'tiqod qilgandek qabul qilishni Allohdan tilayman. Bir kuni Zaydni ushbu so'zlarni pichirlab yurganida ko'rib qoldilar. Robbim, chin ma'noda sening amringa tayyorman. Senga qul bo'lib, bandalik qilib, buyrug'ingni bajarishni istayman. Xayrni xohlagan bandangman. Mutakabbir, muttaham emasman. Allohim, yuzimni faqat senga burganman. Menga qanday muomala qilsang ham baribir senga iltijo qilaman. Zayd shu so'zlarni aytib bo'lgach, yerga egildi va boshini sajdaga qo'ydi. Zayd shafqat va marhamatli bir kishi edi. Ayniqsa qiz bolalarni tiriklayin tuproqqa ko'mishlariga chidab turolmasdi. Bu ahmoqona hukmni bajarishga bel bog'lagan bir otaga shunday degan edi: "Shu go'dakni menga ber, o'z panohimda tarbiyalab voyaga yetkazaman." Zayd shu yo'sinda bu go'dakni o'lim changalidan qutqardi. Yillar o'tib, o'sha go'dak balog'atga yetdi. Husniga husn qo'shildi. Go'dak go'zal bir qiz bo'ldi. O'shanda qizning otasiga shunday taklif qildi: "Xohlasang qizingni ol, xohlamasang yana mening qaramog'imda qolaversin." Zayd shu yo'l bilan anchagina ma'sum go'daklarning jonini omon saqlab qolgan edi. Xattob o'z ukasi va ayni paytda jiyani ham bo'lgan Zaydning boshqacha odam bo'lib qaytganidan sira ham xushnud emas edi. Uni qo'lidan ushlab butlarning qoshiga olib bordi. "Qani, bir ko'ray, Zayd bularga sajda qilginchi?" dedi. Zayd bu taklifga aslo rozi
edi. Zinhor ularga sajda qilmaslik uchun shuncha payt begona yurtlarda qolib ketgan, yuragini yondirayotgan otashni so'ndirish uchun qanchadan qancha cho'lu biyobonlarni oshib o'tgan edi. Yulduzlar charog'on etgan osmon ostida yolg'iz o'zi qanchadan qancha kechalari mitcha qoqmay o'tkazdi. Qanchadan qancha safar zahmatlariga yuzida tabassum bilan bardosh berdi. Allohim, seni qidiryapman. Allohim, sen payg'ambar Ibrohim alayhissalomga jo'natgan diningni qidirmoqdaman deya ko'z yoshlarini oqizdi. Endi hattob tugul butun jahon odamlari qo'shilib ham bu nochor maxluqlarning qoshida uni bosh egishga majbur etolmasdilar. Men butlarga sajda qilmaslik uchun shuncha paytgacha begona yurtlarni kezib yurdim dedi. Xo'sh, ularning chindan ham iloh ekanliklariga endi ishondingmi? Yo'q, ular aslo haqiqiy iloh emasdirlar. Ularga toat ibodat qilish odamlarga hech qanday naf keltirmaydi. Ulardan uzoq yurish ham hech bir zararga sabab bo'lmaydi. Hatto ishning cho'zilib ketishini sira ham xohlamasdi. Fe'li bunga yo'l qo'ymasdi. Masalani shartta hal etishga qaror berdi. Zaydni rosa kaltaklagandan so'ng endi bu tentaklikka barham berish payti keldi deya uni yolg'iz qoldirdi. Makkaning Jidda tomonidagi Balloq deb ataluvchi manzilida yashovchi Abdul Muttalibning nabirasi Muhammad ibn Abdulloh Zayd ibn Abr bilan ham fikrda edi. Zayd butlarga bosh egish u yoqda tursin, ulardan qattiq nafratlanadigan Muhammad ibn Abdullohni juda yaxshi ko'rar, unga ixlosi baland edi. Ammo ancha paytdan buyon axtarayotgan buyuk kishisining yonginasida o'tirib, u bilan birgalikda suhbatlashayotgandan mutlaqo bexabar edi. Faqat ugina emas, haqiqatdan ham u paytlari Muhammad ibn Abdullohning o'zi ham bexabar edi. Oldilariga dasturxon keltirilib yoydilar. Go'shtdan tayyorlangan taom qo'yildi. Butlarga qurbonlik maqsadida so'yilgan molning go'shti emas dedi. Albatta, shunday bo'lsa-da Zayd unga qo'lini ham tekkizmadi va shunday dedi. Men na sizlarning butlar uchun so'ygan qurbonlik go'shtingizni yeyman va na Allohdan boshqasining ismini zikr etib so'yilgan mol go'shtini, mol holini yaratgan Allohdir. Uning yashashi uchun ko'kdan suv yuborgan, u yerdan o't o'lan o'stirib qo'ygan ham Allohdir. Shuni bila turib ham Allohga shak keltirasizlar. Bir kuni yaxshi odamligi bilan shuhrat qozongan savdogar bo'lmiş Abu Bakrning qizi Asmo Ka'baga yonidan o'tib ketayotgan edi. U yerdagi butlarga sig'inish bilan band bo'lganlarga qarata shunday deya boshladi. Ey qurayshliklar, Xudo haqqi, orangizda mendan boshqa payg'ambar Ibrohimning diniga e'tiqod qilgan kimsa yo'qdir. Zinodan uzoq yuring, chunki uning oqibati faqirlikdir. Alloh uchun so'yilmagan molning go'shtini yemang. Keyin shunday mazmundagi baytlarni o'qidi. Men yuzimni zalvor-zalvorli tog'larni, qoyalarni ko'tarib turgan shu yerni yaratganga o'girdim. Men ko'nglimni totli suv yuklari bilan to'lib toshgan bulutlarning egasiga topshirdim. Shamollar kimning amriga binoan u yondan bu yoqqa va aksincha esib turgan bo'lsa, men ham o'shaning yo'liga kirdim, unga banda bo'ldim. Asmoning bu yerda ortiq turishi xavfli edi. Chunki u yerdagilar Zaydga dushman bo'lib, nafratdan o'zlarini qo'yerga joy topolmayotganlardan edi.
janjal to'polon boshlanib ketishi hech gap emas edi. Xattobning fikricha Zayd toza adabini yegan, endi aqli kirib qolgan bo'lish kerak edi. Lekin Hayxot o'z fikridan qaytmabdi. Ibrohim diniga sodiq qolibdi. Qayerga borsa, qayerda o'tirsa, Ibrohimning dinidan gap boshlar, butlarning oddiy toshlardan iborat ekanligini ochiq-oydin gapirar edi. Hatto uni ikkinchi marta tarbiyalash kerak degan fikrga keldi. U juda baquvvat edi. Chinor niholi kabi bir o'spirin bo'lgan o'g'li Umarni hech ayamay do'pposlagan paytlari bo'lib turardi. Ammo Umar kaltak yerken otasiga bo'lgan hurmati bois lom-mim demasmidi yoki kuchi yetmasligini bilgani uchun azoblarga chidarmidi, bunisini bizga noma'lum. Chindan ham juda baquvvat, jasur Xattob Zaydni oldiga solib, uyiga olib keldi. Ikkinchi marta yana rosa kaltakladi. Bu kaltaklardan so'ng navbat pand nasihatlar, tanbehu do'q po'pisalarga keldi. Bu ham kor qilmagach yana kaltakladi va bundan buyon Makka tuprog'iga qadamingni bosmaysan, chunki endi odam bo'lmasliging ravshan deya quvib yubordi. Vaziyat juda keskinlashgan edi. O'lim xavfi tug'ildi. Shuning uchun Zayd vatanini tark etdi. Ammo Makkadan uzoqlashishni o'ylamasdi. Makka yaqinidagi tog'-toshlardan, g'orlardan panoh topdi. Ko'z yosh to'kib, ota she'rlar o'qib, o'ziga tasalli berib yurdi. Dunyoda qolgan birgina orzuyi yaqinda keladigan so'nggi payg'ambarga yetishish, uning oyog'iga qo'ngan changlarni ko'zlariga surtish ekanligini ko'kka termula termula qayta qayta takrorlardi. Hatto Makka yoshlaridan bir guruhini to'plab Zaydni qayerda ko'rib qolsalar toshbo'ron qilishga ko'ndirdi. Zayd biron xabar eshitib qolarman degan umidda har kelganida ushbu bezorilarni uchratar, ular otayotgan toshlarga nishon bo'lar edi. Bu ish bir necha bor takrorlandi. Shundan keyin Zayd yana Shom tomonlarga bosh olib ketdi. Yo'l yurib borar ekan shu mazmundagi baytlarni o'qir edi. Hodisalar aql tarozisiga solinsa, men bir Allohga banda bo'lamanmi yoki bir dona ilohga? Men Lotdan ham, Uzzodan ham voz kechdim. Jasoratli va sabr toqatli kishi aslida shunday qilishi kerak. Men na Uzzoni iloh deb tan olaman, na uning ikki qizini va na Bani Amrning ikki butini ziyorat qilaman. Bizning birgina Robbimiz borki, men faqat unga ishonaman. Chunki es-hushim hali joyida. U Shomda bu gal yangi din qidirib bormadi. Faqat yuragida yonayotgan otash alangasini pasaytirmoqchi edi xolos. U uchratgan bir rohib, qayerdan kelyapsan ey tuyakash dedi. Ibrohim naslining yurtidan. Xo'sh, maqsading nima? Haqiqiy dinni qidirayapman. U holda sen tezda o'z yurtingga qayt. U dinni keltiradigan payg'ambar yo shu kunlarda chiqadi, yo chiqish arafasidadir. Zayd darhol qaytdi. Nima bo'lsa bo'lsin, Makkaga kirishga qat'iy ahd qildi. Bosgan har bir qadami uni tobora haram hududiga yaqinlashtirardi. Lekin Arzalahim degan joyga kelganida peshonasida sovuq terlar paydo bo'ldi. Atrofini notanish odamlar o'rab olgan edilar. Bular ehtimol qaroqchilar edi. Zaydni ular ham tanimasdilar. Zayd ulardan qutulish uchun hamma narsasini berishga tayyor edi. Ammo bu odamlarning uni qo'yib yuborish niyatlari yo'q edi. Axir Zayd og'ir zarba yeb
bu dünyodan abadiy ko'z yumdi. Bu paytda qurayshliklar beto'xtov ravishda Ka'bani ta'mirlash bilan mashg'ul edilar. Uning o'limiga yig'laganlar orasida Varaqa ibn Nafval ham bor edi. U Zaydning sha'niga shu baytlarni o'qidi. Ey Amirning o'g'li, sen to'g'ri yo'lni topding, pokiza hayot kechirding. Ayovsiz kuydiradigan jahannam otashlaridan uzoqlashding. Bu sening yakkayu yagona bo'lgan tengi yo'q Allohga ishonishing va bema'ni butlarga sig'inishdan voz kechishing tufaylidir. Ba'zan inson yerning 60 qavat ostida bo'lsa ham Robbining rahmati yetib boraveradi. Fijor urushining qahramonlaridan biri sifatida bizga oldingi boblardan tanish bo'lgan Umayya o'g'li Harb bir safar chog'ida vafot etib, yo'ldoshlari uni o'lim joyida dafn qilgan edilar. Makkaga kelishgach, uni o'lganligi haqida xabar berdilar. U ma'shum xabarni eshitganlar Harbning qabri qayerdaligini so'radilar. Oralaridan shoir tabiat bittasi shunday javob berdi. Va qabru Harbin bi makoin kafir va laysa qurba qabri qabrin qabr. Ya'ni Harbning qabri suvsiz bir cho'ldadir, uning qabri yonida boshqa qabr yo'qdir. Shunday deb ta'riflashga majbur bo'lgan edilar. Chunki qaytib borsalar qayerga ko'mganlarini ko'mganlarning o'zlari ham topa olmasdilar. Endi Amaviylarning yetakchisi Harbning o'g'li Abu Sufyon bo'lib qoldi. Makkada eng oldi aslzoda 10 kishi bo'lsa, o'shalarning biri Abu Sufyon edi desak sira yanglishmaymiz. Ka'ba qayta qurilayotgan kunlarda Sakif qabilasining mashhur shoiri Umayya ibn Abu Salt Abu Sufyon bilan birgalikda Shom yo'lida edi. Bir xristianlar qishlog'ida dam olish uchun to'xtadilar. Qishloqdagi bir necha kishi shoir Umayya ibn Abu Saltga hurmat ko'rsatishib, uni sovg'alar bilan siyladilar. O'zini mehmonga chaqirdilar. Umayya ular bilan birga ketdi va anchagacha u yerda qoldi. Qaytib kelgandan so'ng egnidagi kiyimlarini yechdi. Qop-qora boshqa bir libosga burkandida Abu Sufyondan xristian olimlaridan biri bilan uchrashishni istaysanmi deb so'radi. Abu Sufyon hech ikkilanmay javob berdi. Yo'q. Nega? Chunki menga xush yoqadigan gapni aytsa, unga ishonmayman. Yoqmaydigan gap gapirsa, jahlim chiqadi. Umayya yana yolg'iz o'zi ketdi. Qaytib kelganida tun yarmidan oqqan edi. Xursand edi. Cho'zilib yotdi. Tong otdi hamki, ammo Umayyaning ko'zlariga sira uyqu kelmadi. Chehrasidan qorg'inligi shundaygina bilinib turardi. U indamas, Abu Sufyon ham gapirmas edi. Nihoyat Umayya sukunatni buzdi. Yo'lga chiqmaymizmi? Xohlasang chiqaveramiz. Safar yana davom etdi. 2 kun yurdilar. Umayya hamon gapirmas, xayoli nimalar bilandir band edi. 3-chi kuni biron nima desangchi, ey Abu Sufyon dedi. Xo'sh, o'zing nima indamaysan, Umayya? Xudo haqqi, xu anavi og'aynlaringni qishlog'iga borganingdan keyin og'zinga talqon solib, qulf urib qo'yganmisan deb o'ylagan edim. Hech seni shu ahvolda ko'rgan emasman. Nimalar bo'lganini tushuntirsangchi. Menga-ku hech narsa bo'lgani yo'q. Men faqat o'sha qayta tiriltirilishni o'ylasam qo'rquvga tushib ketyapman. Qanaqa qayta tirilishdan? O'lgandan keyingi tirilish haqida gapiryapman.
O'lgandan keyin qayta tirilish to'g'risidagi fikring chinmi? Albatta, o'lishimiz muqarrar, so'ngra tirilishimiz ham. Mening fikrimga qo'shilsang, yaxshiroq bo'lardi. Qanaqa fikr? O'lgandan so'ng qayta tirilmaysan. Ajr uchun ham chaqirilmaysan. Buni meni aytdi deyaver. Umayya achchiq achchiq kuldi. Mening ustimdan kulma Abu Sufyon. Qasam ichib aytamanki, har kimga o'lganidan keyin qayta hayot beriladi. Hisob kitob qilinadi va natijada odamlarning bir qismi jannatga, qolgani jahannamga kiradi. Abu Sufyon kinoyali ohangda so'radi. Olim do'sting fikricha senga jannatdan joy tegadimi yoki jahannamdan? Bu haqda na do'stim biladi va na men. Suhbat shu bilan tugadi. Umayya Abu Sufyonning gap uqmas befarosatligidan kuyindi. Abu Sufyon ham qovog'ini solib olgan do'stiga ko'z ostidan kulimsirab qarab qo'ydi. Shomdan ketayotganlarida yana bir qishloqqa duch keldilar. Umayya yana u yerdan xayoli parishon bo'lib qaytdi. Abu Sufyon endi uning nima haqda qayg'urayotganini bilar. Biron yangilik bo'lsa, o'zi gap boshlar deb hech narsa to'g'risida so'ramas edi. Sukunatni yana Umayya buzdi. Nima deysan, ey Abu Sufyon? Shu bir chekkaroq joyga borib gaplashsak. Bir chekkaga o'tdilar. Gapirsang-chi. Yo, Abu Sufyon. Nima to'g'risida? Sening eski safsatang to'g'risidami? Utba ibn Robiya haqida gapir. U zulm, haqsizlikdan uzoq yuradigan kishimi? Ha, Xudo haqqi. Xuddi sen aytgandek adolatparvar odam. Qarindoshlarining huquqini himoya qilib, qarindosh urug'chilikka rioya etishni buyuradimi? Ha, Robiyaning o'g'li chindan ham shunaqa. Otasi tomonidan ham, onasi tomonidan ham aslzoda oiladanmi? Bu ham to'g'ri. Qurayshlarning ichida undan sharafliroq boshqa kishini bilasanmi? Yo'q, bilmayman. Faqir va muhtoj bir kishimi? Yo'q, juda boy badavlat odam. Yoshi nechida? Ancha katta. Bunday savol-javobdan so'ng Umayya g'uldiradi. Mol-mulk va yosh mana Utbaning ikkita katta nuqsoni. Abu Sufyon uning nima demoqchiligini tushunmadi. Bema'ni gaplarni qo'ygin. Hech ham unaqa emas. Mol-mulk va yosh Utbaga faqat shon-sharaf keltirdi. Umayya Abu Sufyonga yov qarash qildi. Men gapimni bilib gapiraman. Mening gapim ayni haqiqatdir. Sen menga ochiq gapirmayapsan, Umayya. Nimanidir yashirayapsan. Qani maqsadingni tushuntirchi? Umayya e'tiroz bildirdi. Yo'q, kelajakda sodir bo'lajak hodisalar hali mening so'zlarimni yodingga soladi. O'shanda gaplarimning mag'zini chaqishga urinib ko'rarsan. Azizim, axir biror narsani yorilib gapirmasang, o'shanda nimani eslayman? O'sha xayol parishon holatda qaytib kelganimni ko'rganingda, men qishloqda uchrashgan olimdan yaqinda yuboriladigan so'nggi payg'ambar haqida gapirib berishini iltimos qilgan edim. Oramizda shunday suhbat o'tdi. U arab millatiga mansubdir, dedi. Azizim, arab bo'lishini men ham bilaman. Qaysi arablardan, deya so'radim. Arablar haj uchun borib ziyorat qiladigan Bayt joylashgan shahardan. Darhaqiqat, bizda ham Toif shahrida arablar ziyorat qiladigan bir bayt bor. U Quraysh qabilasidan chiqadi. Shu tarzda bo'lgan voqeani so'zlab borayotgan Umayya qolgan gaplarni quyidagicha davom ettirdi. Boshimdan qaynoq suv quyib yuborilgandek bo'ldi.
Umrimda bu qadar kuchli hayajonga tushmagan edim. Dunyo va oxirat saodatini qo'ldan boy berganimga uzil kesil ishonch hosil qildim. Chunki bu so'nggi payg'ambarlik vazifasi menga berilishidan umidvor edim. Shundan keyin xo'sh, unda bu payg'ambarlik sifatlari qanaqa va u kim o'zi deb so'radim. O'rta yoshlarga yetganda payg'ambarlik vazifasi beriladigan inson zulmdan, haqsizlikdan uzoq yuradi. Qarindoshlik huquqlariga nazorat qiladi. Shunday qilishni tavsiya etadi. O'zi faqir, ammo ham ota, ham ona tomonidan aslzodalar xonadoniga mansub. Xalq orasida obro'-e'tiborga sazovor, yordamchilari ko'pincha farishtalardir, deya javob qildi. Umayya, sening bu gaplaring g'irt uydirma rivoyatlardan boshqa narsalar emas. Agar Alloh payg'ambar yuboradi